amerika qo'shma shtatlarining amaldagi rahbari prezidentlik saylovlarida muddatidan oldin ovoz berdi isroil parlamenti birlashgan millatlar tashkilotining yaqin sharqdagi farastinlik qochqinlarga ko'maklashuvchi agentligi faoliyatini mamlakat hududida taqiqlash haqidagi qonun loyihasini ma'qulladi dunyoning yirik avto ishlab chiqaruvchilaridan biri volkswagen qator zavodlarini yopishni rejalashtirmoqda dasturimizning xorij xabarlari ruknida ushbu voqeliklarning tafsiloti bilan tanishasiz dunyoning yirik avto gigantlaridan biri volkswagen germaniyadagi 3 ta zavodini yopish 10 minglab ish o'rinlarini qisqartirish va qolgan xodimlarning maoshlarini 10 foizga kamaytirishni rejalashtirmoqda bu haqda volsburgdagi ishchilar kengashi bayonotida e'lon qilindi hujjatga ko'ra o'zgarishlar ko'plab vazifalar va bo'limlarni tashqi xizmat ko'rsatuvchi kompaniyalarga o'tkazishga olib kelish mumkin bu kompaniyaning so'nggi 3 oy ichida ikkinchi bora foyda kamaygani haqida ogohlantirganidan keyingi qaroridir xitoy va yevropa bozorlarida talabning sustlashishi va elektr transport vositalarini joriy qilishdagi qiyinchiliklar kompaniy daromadiga salbiy ta'sir ko'rsatmoqda ikki ming yigirma beshinchi va ikki ming yigirma oltinchi yillarda maoshlar o'n foizga qisqartirilishi kutilyapti shuningdek kengash bir yuz oltmish yetti yevro etib belgilangan oylik to'lov va boshqa bonuslarni bekor qilmoqda agar zavodlarni yopish rejasi amalga oshsa volkswagen o'zining sakson yetti yillik tarixida ilk bor germaniyadagi zavodlardan birini yopadi hozirda konsernning mamlakatdagi o'nta tə zavodida taxminan uch yuz ming kishi faoliyat yuritmoqda kompaniya shu yil boshida xitoy brendlarining kuchli raqobati va iste'molchilar xarajatlarining pasayishi tufayli zavodlar yopish ehtimol haqida ogohlantirgan edi bugungi kunda kasaba uyushmalari kompaniyaning kelajak rejalariga aniqlik kiritishni talab qilmoqda bir yildan ortiq vaqtdan beri kengash bizga asosiy brend bo'yicha aniq maqsadlarni taqdim etmagan kelajakka doir rejalar yo'q dedi ishchilar kengashi rahbari kasaba uyushmalari rahbarlari yigirma to'qqizinchi oktyabrdagi jamoaviy muzokaralarning ikkinchi bosqichida kompaniya vakillari bilan uchrashadi shu kuni volkswagen kompaniyasi uchinchi chorak moliyaviy natijalarini ham e'lon qilishni rejalashtirgan aqshda prezidentlik saylovlariga bir hafta qolganda muddatidan oldin ovoz berish boshlandi aqshning amaldagi rahbari iyul e oyida o'z xohishi bilan prezidentlik poygasidan chiqqan jo bayden Delaware shtati wilmington shahrida ovoz berdi bayden ertalabdan boshqa saylovchilar qatorida navbatda turib o'z fuqarolik pozitsiyasini namoyish etdi va boshqa amerikaliklarga o'rnak bo'ldi deb xabar bermoqda xalqaro nashrlar muddatidan oldin ovoz berish jarayoni amerika ommaviy axborot vositalari tomonidan katta qiziqish bilan kuzatildi fursatdan foydalanib amaldagi prezident jurnalistlarga qisqacha bayonot berib respublikachi nomzod donald Trumpning dam olish kunlari qilgan ayrim bayonotlarini tanqid qildi cnn tomonidan o'tkazilgan oxirgi umummilliy so'rovnomaga ko'ra oq uyning sobiq rahbari va uning asosiy raqobatchisi bo'lib turgan kamala harrisning imkoniyatlari teng har ikki nomzod saylovchilarning 47% tomonidan qo'llab quvvatlanmoqda sentyabr oyida demokratlar vakili bir foizlik ustunlikka ega edi eslatib o'tamiz amerikaning 47 prezidenti nomi 5 noyabr kuni bo'ladigan saylovlar yakuniga ko'ra e'lon qilinadi isroil parlamenti birlashgan millatlar tashkilotining yaqin sharqdagi falastinlik qochqinlarga ko'maklashuvchi agentligi faoliyatini mamlakat hududida taqiqlash haqidagi qonun loyihasini ma'qulladi ovoz berishda 120 nafar deputat qatnashib 92 nafari rozi 10 nafari esa qarshi ovoz berdi yangi qonun agentlikka isroil hududida xizmatlar ko'rsatish yoki har qanday faoliyat bilan shug'ullanishni taqiqlaydi qonun tashabbuskori deputat Boaz Bismut yaqin sharqdagi falastinlik qo'chqinlarga yordam ko'rsatuvchi birlashgan millatlar tashkiloti agentligini insonparvarlik tashkiloti emas balki isroil tahdid deb atadi qonun loyihasi birlashgan millatlar tashkiloti bosh kotibi antonio guterrishning jiddiy xavotiriga sabab bo'ldi tuzilma rahbari o'z bayonotida ushbu agentlik birlashgan millatlar tashkiloti bosh assambleyasi mandatiga asosan faoliyat olib borayotganini Falastin qochqinlarga yordam ko'rsatishning asosiy vositasi ekanini ta'kidladi uning fikricha isroilning bu qarori millionlab falastinliklarni muhim ko'makdan mahrum qiladi bu mintaqadagi xavfsizlik va tinchlikka jiddiy ta'sir ko'rsatishi mumkin dedi antonio gutterrish birlashgan millatlar tashkiloti ushbu masalani bosh asambleya muhokamasiga olib chiqish falastinlik qochqinlarga insonparvarlik yordamini ko'rsatish imkoniyatlarini muhokama qilmoqchi